Азгинчи ушлам қолдим деб ўрта, ўтиб туринглар, ҳозир борбаман. Ким бўлишдан қаттий назар келиб, буйртма бериш мумкин. Ҳозир биз битта катта лойиҳа бўйича сўмкага келдик. Кўрганлар билса керак, бу янги коллекциямдан. Орзуим эстрада хонандаси ва либослар бўйича модельер дизайнерлик бўлган. Мана бу бизнинг клиентимиз ани материали. Туфлигимни ҳам ўзгартириб кетаман, киймимни ҳам. Ассалому алайкум. Кичи клиент материал нам кибер, паризор. Чиз бешим кереги дию, бая пакетке койдым ку, шаноген. Ану, юлдус чали, киген голубой материал бару, патли. У шаноген. Шохата пока чам вичам изуну? Голубой. Узум гиохт, девушка материал. Уши материал, да? Узум с гем. Ким ксезор был. Мана боб за на клиента мы за на материалы. Нежный материал. Узум герос яхт еще. Мана карел. Хозир мана шу клиентимизнинг материалига ман чиройли эскиз чизишим керак. Клиент айтганки, жуда ҳам чиройли бўлсин, чунки борган жойимда бунақа кўйнак бўлмасин, битта бўлади деган. Шу учун чиройли эскиз чизишга ҳаракат қиламиз. Перилари ҳам кўриниб туриш керак, пухлари бор. Узорлары бар. Розовый қаламларым бар, мана карандашлар. Одатта биз эскизни чизамиз, кейин клиент ко'radi. Ёқтирса, кейин материал олинади. Одатта баъзи клиентларимиз биринчи материал олиб келади, кейин эскиз чиздиради. Ҳар доим ҳар хил. Клиент хоҳишига қараб ишлаймиз. Мана мамми киймимми, кўрганлар билса керак, бу янги коллекциямдан. Асосан мен энди ҳайвонот оламидан илҳомланганим учун тропик стилда экзотик стилда ман табиатдан илҳомланган ҳолда янги коллекция яратдим. Мана бу биринчиси йўлбарс образида. Буни роликини сизларга кўрсатаман. Агарда бизнинг монтажёрларимиз сизларга кўрсатиб бера олса, шу роликка ҳам қўшамиз. Клиентам эскизи ҳам тайёр бўлди. Мен энди бу видеороликларни нима учун суратга оламан? Асосан нафақат клиентлар учун, балки ўзим учун. Яъни ўзим қилган ишимдан ўзим роҳатланаман ва яхши кўраман, касбимни мазза қиламан. Кўпчилик мани киноактриса деб билади ва телебошлувчи ҳисобида мани таниди. Аммо мани ўзи ўқиган мутахассисликим либослар бўйича модельер дизайнерлик. Бу мен учун қайсидир маънода рейтинг деб ўйлайман. Ўзимми, ишимми, ўзимми, касбимми
xalqqa ko'rsatish xohlayman. Chunki nafaqat men aktrisa yoki teleboshlovchi, balki men dizaynerman, o'zim kasbim, o'zim hunarim borligini mana shu video roliklar orqali ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'pchilik internetda, Instagramda menga o'zingiz chizmaysiz, o'zingiz tikmaysiz degan kommentlarni yozishadi. Shu uchun baribir men xalqqa o'zimni tanishtirishim kerak degan fikrdaman. Chunki har bir dizayner ham nafaqat men, balki butun dunyoda har bir dizayner o'zini ishini, o'zini qilayotgan ijodini tikan liboslari orqali, eskizlari orqali, video roliklar qilib, fotosessiyalar qilib, baribir namoyish etadi. Xudo xolasa yangi ishlayotgan kolleksiyamni nima uchun qilyapman? Xudo xolasa chet elda modellar namoyishi bo'lib o'tadi xalqaro. Shu xalqaro taqdimotda men O'zbekiston nomidan ishtirok etmoqchiman. Zanat elimizda har qanaqa mijoz kelib libos tiktirishi mumkin. Nafaqat artistlar, nafaqat bir har qanaqangi xalq bo'ladimi, boshqa millat bo'ladimi, har kim kim bo'lishdan qat'iy nazar kelib buyurtma berish mumkin. Biz aytib beramiz va xizmat ko'rsatamiz. Bizda ishchilar juda ham ko'p, 15 tacha ishchi bor. Agarda zakaz ko'payib ketib qolsa kelishadi, sal kamroq bo'lsa kamchilik keladi. Narxlari hamyonbobam bor, qimmatlari ham bor, har xil. Mehnatiga qara. Agarda klient hammadan ham zo'r bo'lishi kerak, hammadan chiroyli, hammadan yorqin bo'lishi kerak desa, albatta uni ko'p mehnat qilinadi. Qo'l mehnatlari ko'p bo'ladi. Allohida maxsus tikiladi o'sha mijoz uchun. Bu endi qimmat. Butun dunyoda qo'l mehnati baribir qimmat hisoblanadi. Boshlanish narxi bizda 800 ming so'mdan boshlanadi. Eng oddiy fasonlarimiz. Bu endi kelin sarpo liboslari, oqshom liboslari bo'ladi, kelinlik liboslari bo'ladi. Shu klassik liboslar ham. Boshlanish narxi 800 ming so'm. Keyin undan yo'g'i ketaveradi mehnatiga qarab. Vaqti bemahal. Juda ham shoshib turgan bo'lsam, soch makiyajimni o'zim qilaman. Keyin ko'chada ham mana shunaqa sochimni, makiyajimni to'g'rilab ketaraman. Здравствуйте. Спасибо. Hozir biz bitta katta loyiha bo'yicha syomkaga keldik, reklamni rol. Ну, qaysi mahsulotini aytmayman, qaysi brendligini aytmayman. Hozir buni yodlashim kerakmi? Yo'q, yodlash shart emas. Asosan mana siz bilan kechki telefonda gaplashdik-ku, hammasi mana bu. Siz-a? Ha, siz bilan gaplashdik. O'sha eng главный, masalan, momentlarni biz o'zimiz siz uchun masalan to'g'rilab berdik. Mana shu haqda, именно shu temalar haqida gapirib bersangiz bo'ldi. Ha, tabiiy, o'zimni gaplarim gapirsam bo'ldi. O'zingizning gaplaringiz bilan faqat mana mash именно shu ramkaning ichida mash temalar haqida. Keyincha, здравствуйте, как дела у вас? Все нормально? Спасибо. Bolaligimdan juda ham qiziquvchan qiz bo'lganman va sho'x bo'lganman. Orzuim estrada xonandasi va liboslar bo'yicha modellar dizaynerlik bo'lgan. Dizaynerlik sohamga oila a'zolarim 100% qarshi bo'lishmagan, har doim qo'llab-quvvatlashgan, ammo kino sohasida ishlashim uchun ular umuman qarshi bo'lishgan. Sababi o'zbek qizini kinoda ishlashi va san'atkorlar bilan hamkorlikda faoliyat yuritishi ular uchun qandaydir bir erish ko'ringan. Lekin o'ylaymanki, hozirgi kunga kelib men oila a'zolarimni va atrofdagi insonlarni fikrini o'zgartira oldim. Shu o'rinda insonlarda savol tug'ilishi mumkin. Qanday qilib inson yaxshi ko'rgan kasbiga erishishi mumkin va orzularini ushaltirishi mumkin degan. Buni siri esa albatta izlanish, o'qish, o'rganish va o'zini kasbi bo'yicha yaxshilab mehnat qilib, orzusi bo'yicha tinmasdan harakat qilish kerak deb o'ylayman. Chunki inson qachonki mehnat qilsa, albatta orzusiga erishadi. Chunki menda shunaqa. Hayotdagi eng katta orzularimga hozirgi kunda erishganman deb o'ylayman. Bu albatta hozirgi kunda men turmush qurganman, oilaliman va bir nafar farzandim bor. Ha, ketvaman. Ozgincha ushlanib qoldim deb o'rta. O'tib turinglar, hozir borbaman. Ha, hozir jiyanim bilanman, bolam bilanman ular. Mashinada hozir. Ha, pasalim, qap, charchamanglar. Ko'rishamiz. O'rtalar. Mana shunaqa bizda. Men administrator qizim bo'lardi. Hozir ishdan ketgan, sababi turmushga chiqyapti. Ko'pchilik administrator qizlarim ergatib ketadi, keyin administratorsiz qolib ketaman.
Shuning uchun hozirda yolg'iz o'zim. Syomkalarga boraman, to'y xizmatlarga boraman. Shu yo'limda hozircha qizim va jiyanim Parizot. U endi ko'pincha menga bolamga yordam berib turadi. Lekin administratorlik ishlari bo'yicha shug'ullanadigan yordamchim yo'q. Shuning uchun ozgina shu vaqtda adashish bo'ladi menda. Ulg'ira olmay qolaman ko'p joyga. Hozir ham mana kech qoldim. Dugonam xafa bo'lyapti. Ой, чачып кеттім. Яхшы мұсылы? Кеч қачон? Базардан гүлома кәндім. Шошылынч болган үчін. Хазыр. Мана шу ерлерді чырайлы гүлла барды беш кәндім. Қыдырып көрамыз. Қанақы гүлла бар. Assalomu alaykum. Necha pul mana lolangiz necha pulda? Sariq lola 350 mingmi? Chiroyli ekan. Kattalari ham bor ekan. Mamuchi rozovoy 180. 180. Aylanib ko'ramiz. Lolalar baribir boshqachada. Chiroyli ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu gulning nomi nima edi? Frezi. Frezi, a? Necha puldan bu? 15 ming. Ha. Chiroyli buket qilamiz hozir. Bir vaqtichi. Assalomu alaykum. Keling qiz. Yaxshimisiz? Mush chiroyli gullaringiz. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Ko'ring. Xo'sh. Savatlilari bor ekan. Mana shuni olsammikan? Mana bu necha pul xola? Mashinalar 350 sizga 300. Chiroyli ekan. Chiroyli. Hozir yana ko'r vaqti. Voydat. Mana qachon edi? Odam oyoq qayrilib ketyapti. Bo'ldimi, tugadimi, boshqa yo'mi? Mamo gul chiroyli ekan. Yoqdimi sizlarga? Assalomu alaykum. Necha pul? 350. Shuni bering. Yoqdi. Umidaxonga mos bo'lar ekan. Chiroyli, o'ziga o'xshagan. Tak. O'z olmay turinglar endi u joyini. Опалам. Кривые весла. Машина таким мозгартер валдом. А вот это съемка, да, ишта, это бета болема. Багаж мы гардзо купоем ортала. Туфли гимя мозгартер кита манки мамия. Ассаламу алейкум. Бугун мара дугона. Эста да музыхона дасу, мидохона тугленкуна. Tabriklayman, assalomu alaykum, baxtli bo'lgan asalim, yonim mana. Juda bir kechqurun bo'lding. Umuman hayot ko'rsatdi. Eh, xudoyim. Assalomu alaykum, rahmat. Juda bir kech qolib keldik. Syomka deylik huzur. Ishlaring qanaqa? Rahmat. Xursand. Kech qoldik huzur. Xursand bo'ldim. Baxtli bo'lgin. Xudo xolasa 50-60 yoshlaringda ham birga yedin inshaalloh. Ilohim, ilohim sog' bo'l. Rahmat, o'rtog'im. Fotografiya ham chetda. Assalomu alaykum. Buni nima qilib patlab? Ke. Mamma qasi g'ishimiz. O'sha va. Rahmat. Qolgan do'konlarim ham o'tirishibdi. Ha, kutyapmiz. Ketdik. Kiram. Bir boshdan endi so'rashib chiqamiz. Qaga buni. Voy assalom. Bir so'zdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Syomka yaxshi, syomka dedim, kech qolib keldim. Qalaysiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chachmay yaxshi keldingiz. Sizlaringiz qanaqa? Assalomu alaykum. Chachmayapsizmi? Assalomu alaykum. Qalaysiz, do'stlar?
Kimim Alishtir bo'ldim, har doimgidek. Binkov tomonidagi Respublika rassomlik kollejini bitirganman. Mana juda ham ko'p dugonalarim bor. Kollejda Binkov nomidagi Respublika rassomlik kollejini bitirganman, modellar dizaynerlik fakultetini. Institutda esa Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini tugatganman, narxozi. Hamma dugonalarim bilan o'ziga yarasha gaplashaman. Endi estrada tomonidan qaraydigan bo'lsam, kino sohasidagi dugonalarimdan ko'ra estrada dugonalarim juda ham ko'p, chunki ko'proq men bilmayman nimagadir qalban xonanda dugonalarim bilan ko'p yaqinman. Va son jihatdan ham aktrisalardan ko'ra xonandalar ko'p ekan, o'ylab qarasam. Kino aktrisalardan eng yaxshi dugonalarim bu Muqaddas Sadullayeva. Qolgan aktrisa dugonalarim ham hammasi yaxshi, hammasi bilan salom aligimiz bor. Hech kim bilan dushman darajasiga bormaganman. Eng yaqin dugonam bu Muqaddas Sadullayeva, xonandalardan esa Ziyoda. Sirimni Ziyodaga sirlarimni 100% aytmayman, lekin men hech ham undan nimadir bekitmayman. Haqiqatan ham nima xayolimda bo'lsa, nima ko'nglimdan o'tgan bo'lsa, bemalol ayta olaman. Agarda xato ish qilsam ham Ziyoda aytishi mumkin. Shuni qilmang, chaqzo, nima qilasiz deb gapiradi, maslahat beradi. Muqaddas ham shunaqa maslahat beradi. Men ham unga xato ish qilsa, Muqaddas, shu narsani qilmagan o'rta, xato qilding desam, to'g'ri aytasan dedi. Shu. Kimim alishtirib oldim, har doimgidek. Mana dugonalarimni ham ko'rdim, Umidaxon dugonamni tabrikladim, juda ham xursand bo'ldim. Bilasizlarmi, hamma dugonalarim baxtli, hammasi bolali, chaqali, qaynonali, qaynotali, hammasini hurmat qilaman. Mana shu jihatlari bilan hozir mana o'rnak bo'lsa arziydigan estrada xonandalari hozir ayni damda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chachmayapsizmi? Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Ishlaringiz qanaqa? Chachmayapsizlarmi? Men kelgandim bu studiyaga oldin. Kiramizmi? Zarif bo'lamiz. Sochlarim bu yerga keldi. Kiram. Boshlang. Nasafini muxlislar. Nasafi, sochlar. Qora bo'lib qoldi. Anaqasi? Rasm keldi. Ham buni. Hozir ham qora ma hozir. Assalomu alaykum.
Подвалдамида? Мана болам машинада де, ҳозир. Ҳозир болам машинада де, ҳозир кираман. Ахлиёр экан. Ассалому алайкум. Ой, ассалому алайкум, Жаҳангир ака, яхшимисиз? Сачмаяпсизми? Жаҳангир акани кўриб қолдик. Кел. Марҳамат, киринг. Келинг. Келинг. Мен ҳозир боламни олиб келаман. Кирвурингиз, мен боламни олиб кираман. Кўчадаги разборчи бола кечиканмикан? Лекин мен қўрқмайман ҳеч кимдан. Yo'rishmayman. Shunchaki aytmoqchimanki, qo'rqmayman dema. Bunaqa razborlardan. Bilmadim nimaga. Titik. Qo'g'irchog'im. Assalomu alaykum. Chachmayapsizlarmi? Sizomisiz aka? Kelim yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ye? Assalom. Kel. Kel. Ajiqlamiz. Ajiqlamiz. Nima qilamiz? Nima rejalar? Eshitib ko'ramizmi? O'z aytganmisiz? O'zingiz ovozingiz. Kim yozib berdi bu qo'shiqni? O'zim yozdim. O'zingiz yozdingiz, rostdan. O'z qo'shig'ingiz yozasizmi? Molodets, yaxshi yozasiz. Nimaga nima? Shu uncha artistlarning orasida. To'g'rimi? Hayron qoldim, nimaga aynan meni tanladingiz? To'g'riroq keldingizlar, anaqadir anaqa. Sizgami? Sizga umuman to'g'ri kelmayman lekin. Siz ashuda aytib olishingizni bilaman-da, misol uchun. Endi men unaqa zo'r aytmayman-ku ashular. Yo'q, hozir. Ham xonanda emasman, aktrisaman. Yo'q, yo'q. Ana. Zo'r chiqadi. Qaysi chiqadi bo'lasizmi? Ha, xudo xolasa endi. Zo'rman. Hayotda boshqacha bo'lar ekansiz, spokoyniy. Necha yoshsiz? 22 yosh. Ha, kichkina ekansiz hali. Yaxshi. Ismingiz o'zi nima? Nasafiy Moskva. Ismim Azizetdan. Ha, Azizetdan. O'z chiroyli ismingiz bor ekan. Nimaga Nasafiy bo'lib chiqdingiz? Avvalda dedim. Osongina. Unut olmayapman. Armongina. Sevaveraman yana yana. Sevaveraman yana yana. Sen tomonga yana yana. Boraveraman yana yana. Sevaveraman yana yana. Sevaveraman yana yana. Sen tomonga yana yana. Boraveraman yana yana. Mani tanlab ismi tushmadi-a? Yo, tushdimi? Yo, yaxshi, yaxshi. Inga hech ko'p qolmadimi ovozim? Hisob olingandi. Balki Seva beraman yana yana deganim yaxshimikan? Hozir men Seva beraman yana yana deb aytdim-da. Yo'q, sal yana o'zingiz erkinroq qo'yib aytsangiz, yanada anaqa baland notalarni tezroq olasiz-da. Sal o'zim erkinroq bo'lishim kerak hozir. Ha, shunaqa o'qiladi-da. Birinchi sinfligi uchun. Birinchi sinf. Yoqdimi sizga? Bu repetitsiya ku baribir, to'g'rimi? Studiya boshqa kun bo'ladi-a? Tomoshabinlar ko'rib o'ylashligi mumkin, studiya bo'yapti shekilli, ovoz yozishyapti deb o'ylashligi mumkin. Birinchi chernovikka. Birinchi bosqich. Ovoz boshqa joyda yoziladi. Ha, boshqa joyda yoziladi. Bo'ldi. Bo'lim, ketsam bo'ladimi? Assalomu alaykum, tarjim. Asal qizim bilan tik-tik bizimga, chunki ertaga Samarqandga ketamiz. Nasafiy bilan duet kuylash taklifini Nasafiyning o'zi berdi. Bu bolani men taniyman anchadan beri. Unaqa 100% yaqinmiz deya olmasam ham, lekin u bolani yaxshi insonligini men bildim. Juda ham ko'ngli toza, ko'ngilchan bola. Hattoki shunaqangi odobli bolaki, so'rashganda ham, salom alik qilganda ham juda ham
чиройли салом алей қилади. Кейин мани қизми яхши кўради, ҳар доим кинай, кинай деди-да мани. Билмайман нимагадир Шаҳзода падан кўра кинай деб чақиради, балки турмуш ўртоғим билан бирга ишлашганлиги учундир. Хўжайини мози касблари қурилиш соҳаси бўлишига қарамасдан, ҳам маркетологлар улар, ундан ташқари продюсерлик марказлари бор. Ана Сафина ўзларини қармоқларига олганлар сабаби shu bolani yaxshi tarafga o'zgartiraman deb bir niyat fikr tug'ilib qoldi ularda. Men bu fikrlarini qo'llab-quvvatladim. Misol uchun men aytsam bo'lardi, voy nima qilasiz, kerak emas, boshingiz og'ritib, o'zingiz ishlaringizni qilsangiz-chi, qancha ishingiz bor deb aytmadim, chunki men Nasafi birinchi shu internet olamida portlab chiqqanda hamma g'ibat qildi, hamma tanqid qildi, uni yomonladi, yomon kommentlar yozishdi, chunki o'zi ham sochini sariqqa bo'yab, mo'ylovini sariqqa bo'yab chiqib, kiyimsiz chiqqanmi bilmayman, qanaqadir kliplar chiqardi-ku. O'shanda haqiqatan ham bir yoqimsiz qiluvlar qilib chiqqan. Lekin bu bolaning ovozida chiroyli bir shirasi bor, yoqimli bir qo'shiq kuylay oladi. Ya'ni iste'dod bor. Ham u bola o'zi qo'shiq yozadi. O'zi uchun kompozitorlarga borib, buyurtma berib, qo'shiqni sotib olmaydi. O'zi yozadi, gitarani ham o'zi chaladi. Shuning uchun men bu bolani hurmat qildim. Uning ustiga bu bola professional darajada dars olgan, o'qigan bu sohada. Shuning uchun men balki bu bola bilan duet kuylasam chiroyli bo'lar degan fikrga keldim. Ertaga endi duet teleekran orqali chiqqanda, radiolarda havola etilganda, ya'ni eshitilganda odamlar tomonidan tanqid bo'lishi mumkin. Endicha bu bolani ko'cha kuyda yurganda odamlar juda ham ko'p rasmga tushishadi. Misol uchun bu bola teleekran orqali juda ham ko'p ko'rilmagan, ko'rinmagan o'zi ham, faqat internet bo'yicha bu mashhur. Odamlarning salbiy fikrini yaxshi tomonga o'zgartirishga harakat qilaman mana. Agarda zora men shu bolaga yordam bersam va meni foydam tegsa, bu yaxshi-ku. Bitta insonni yomon tarafga emas, balki yaxshi tarafga o'zgartiryapmiz. Nasafiga endi meni munosabatim ijobiy, atrofdagilarning munosabati salbiy bo'lishi mumkin, lekin oxirgi ijro etgan qo'shiqlardan keyin xalqning fikri o'zgardi, chunki bu bolaga turmush o'rtog'im ozmuncha harakat qilmayaptilar va qo'shiqlarini, kliplarini teleekran orqali aylantiryaptilar va bu bola xalqqa nazariga tushyapti o'zini iste'dodi bilan. Ko'cha kuyda yurganda har xil yigitlar qo'pollik qiladi, yomon munosabatda bo'ladi. Mana studiyaga kirib ketayotgan vaqtimizda ham bolalar rasmga tushib olaylik, Nasafi u bu deyishdi. Endi men o'yladim, shu rasmga tushmoqchi shekilli deb o'yladim. Qarasam, keyin tegajoyli qilib ketib qolishdi. Bu narsani noto'g'ri deb o'ylayman. Har bitta inson bu alohida bir shaxs-da, uni hurmat qilish kerak. Hozir endi TikTok, Instagram rivojlanib ketgan. Instagramda, TikTokda, televizorda aktyorlar, aktrisalar, xonandalar hammasi boshqacha ko'rinishda ko'rinadi baribir. O'zini obrazi bor-da. Misol uchun Jahon Otajonov ham sahnada yotib olib qo'shiq kuylashi mumkin, Munisa Rizayeva misol uchun baqirib qo'shiq kuylashi mumkin, lekin hayotda boshqacha odam bo'ladi. Muhammad Abdulxayrov ham misol uchun aktyor, hamma ularni bachkana, Jahon Fozijonov ham bachkana, bir bema'ni, betayin deb g'ibat qilishadi, lekin ular hayotda juda ham jiddiy, o'zini tutib olgan kimdir qaysidir bir ayolni turmush o'rtog'i, qaysidir ko'plab farzandlarni baxtli otasi deb o'ylab qarasa. Aytmoqchimanki, shu internetdagi ko'rinishi, televizordagi ko'rinishiga ishonib, o'shunaqa muomala qilish kerak emas san'atkorga deb o'ylayman. Misol uchun men ham kinoda Erkatoy kelin rolida chiqqanman, Tunatongacha filmida. Bananga homilador bo'lib qolgan rolida. U yerda men 100% Erkatoy kelinman, lekin men hayotda Erkatoy qiz emasman. Rol boshqa, baribir hayot boshqa. O'rtoqlar, bugun kunimiz juda ham maroqli bo'ldi. Men xursand bo'ldim sizlar men bilan bo'lganingizga. O'ylaymanki, charchamadinglar, menga o'xshab, zerikmadinglar. Maroqli o'tganidan bugun kunim o'zim xursandman. O'ylaymanki, sizlar ham xursandsizlar. Afsalamaysizlar degan umiddaman. Hali yana ko'rishamiz, chunki onlayn hayot ko'rsatuvi hali davom etadi. Men bugun charchadim, yana dam olishim kerak, keyin boshqa rejalarni qilib olaman. Charchamanglar, xayr, sizlarni yaxshi ko'raman. Ачалым, Калиса, давай ничего бўлган ана. Яхшими? Давай. Бошлангич синфга дарс бериш орзуси. Жуда ҳам зор. Бензиним тугаб қолди. Тезлик билан бензин олишимиз керак. Ассалому алайкум. Мен шуман сиз неч пулдан? Йўқ, мен ота-онамнинг меҳрига тўй босганман, дей олмайман.